To'rdoshlar, qanday ahvolinglar, yaxshi turdinglarmi? Men Sichuan Chengdudagi Qashqar Yangsharlik Muradiljon. Ham shu bas muvofiq darajadan tashqari yangi tug'an timoq to'xtig'dek mashina bo'lsa asam bo'ladi Muradiljon deganlar filmni sevib etmay, ma mashinani birlik ko'rib chiqinglar. Mashina 2015 9-oyniki Chang'an SAO. Mashina yo'yo mashina. Bar rangimi vashshi chiroyli. Ammo zavodga dingli qilib burt qarangizmi ma bolalar. Rangi vashshi chiroyli mashinaniki. Mashina butun zavodlar qizib oladigan bir qo'l mashina. Urib so'qolgan, almashgan sudqaga o'tib avval mavjud emas. Mayli 3 xil tekshirib olinglar, mayli 10 xil tekshirib olinglar, qanday tekshirib olsangiz bo'ldi. Mashinaning bahasi yamaroq muvofiq 11 800 ga pul qayda olasizlar. Mashinaningki ichi bilan tanishib chiqinglar. Shingyan bo'shan 9-og'ish qilaqliqchimi? Bir ko'p pul yeri yo'q. Ishchilarni ko'rsangiz bo'ldi. Mavsum mo'g'a upurga avval yo'q. Mashina yamaroq yangi. Rolda enjan, xurum o'rindiq, üstü to'nlik, zavod, Android ekran bor. Mashina bek pokiza. Asrab bir qo'lliq edigan mashina. A qismi ko'rsangiz bo'ldi. Endi men mashinaniki men motorini ko'rsatib qo'ymasligi. 11 800 ko'p men mudarak mashina beraman. Ko'ngli oldidagidek qo'shilib qoldik. Oila bo'yicha, dadi shodi bo'yicha qo'shilib qolsa, men mashina degan turdoshlar. Muradiljon 4S do'konda yangilam ilib sepiribdi deb aytaysizlar. Muyda yangi jup qo'ymadoq, tozalab qo'ymadoq, o'zining pokizligi ko'rsangiz bo'ldi. Urib so'qaloq almash mix bo'shiga avval yo'q mashinaniki. Mana paylansa hamda 1.6 L motor chiqadi, may sarfiyati tuvan. Ham shu Chang'an hamda davlatimizning dangliq markasi. Men ortiq danglamasam bu bizga yod bo'lib ketgan mashinalar bu. Pulisi 11 800 qo'y. Shu mashina deb baqsam bo'ldi, Muradiljon degan turdoshlar men bilan aloqalashsang bo'ldi. Ko'rsang bo'ldi. Mashina muyda yangi, puti yo'nban. Mashinaniki ama zapas yog'i yani ko'rsang bo'ldi mana. Buni zapas yog'i yangi chiqib boqqan mashina emas. Bunda yangi mal tutumchiman men. Maningga chaqqaroq turinglar. Tuvan so'raydiganlar xijil qilmanglar, jiqish yo'q. Hozir endi bozor bo'sh. Dehqonlarga chiqib pul yo'q. Biz mana shu 7-8 ga paysa setyapmiz. Amal yo'q, bundan boshqa ishimiz yo'q bizningki. Shu biz mashina sotamiz, bo'lak tijorat qilolmaymiz. Qo'llab bergan turdoshlar rahmat. Mush mashina setib olib haydab boqsam bo'ldi deganlar uchir qilsang bo'ldi. Mashina mayli bijongchi bir qismlari bo'lsin. Har qanday yerini bo'shang birimizmi? Mesl ko'rlab qo'yib qolsa, mashinamiz sil ko'rgandek quloqliq bamay qilib qolsa, bizga ikki egisiman men. Unda bo'lsa keyingi son ko'rishdik. Qo'llab bergan turdoshlarga rahmat.